Assalomu alaykum aziz muxlis. Show Business Uzbek kanalimizga xush kelibsiz. Barcha so'nggi yangiliklar bizning kanalimizda. Obuna bo'lishni unutmang. Şu videoni 224 oyapman. Yotib uyqum kelmadi. Dadamni yana bugun uzattirib keldim. Anaqasini 5 kunga. Bir ish qilmoqchiman. 5 kun efir ochaman, просто для интересga. Bitta umraga borib kelsin. Madadlaring. Bitta gaz qilib efirni ochib banglatamiz. Qani 5 kunda ichida nech pul ishlasam sizlarga ko'rsatib ketaman. Mana ochiq hech qaysi videoshi ko'rsatmagan. Hech qaysi bir videoshi ko'rsatmagan. 5 kunda ichida nech pul topsam, mana shuni qo'yib boraman. Xudo xolasa dadamga surpriz qilaman. Haj safariga jo'nataman. Agar xo'p desalaring, mana shu video yo'llangdan chiqib bo'lsa, bir donadan like, bir donadan yaxshi so'z, komment. Tamom. Nech pul topsam qo'yib boraman. Qani 5 kun menga muhlat beringlar-chi, qani nech pul topaman. Mayli bu videoni qo'ymasam ham bar akalar uradi. Просто xalqqa qiziq bo'lsin. Xalqqa qiziq bo'lsin. Surpriz qilamiz dadamga. Qani joylaring sog' bo'lsin. Otalaringni qadriga, onalaringni qadriga yetinglar akalarim. Baribir ota yaxshi odam ekan. Otasi bor odamni ko'yni shunaqa xotirjam bo'lar ekan. Uni sizlarga tushuntirib bo'lmaydi. Otasi bor odam ko'yni xotirjam bo'lar ekan.